Bu magazinimiz razmeri 6 metrga 3,5 metrlik. Bu magazin tashqi qismidan 3,20, ichki qismidan 2,50. Devorlari biri 6lik laminatdan bo'lgan, pol qismi MDF dan bo'lgan, yon qismi 2 qavat утеплить bo'lgan, tom qismi 3 qavat утеплить bo'lgan. Свет montajlari полный yevro qilingan, havo almashish uchun ikkita форточка qo'yib berganmiz. Ikkita форточка qo'yib, rozetkalar qo'yilgan hammasi, rozetkalar. Oynamiz qora йодовый oyna, alyumin profil akvamiz. Rama qismi, eng asosiysi rama qismi 8 ga 8 profil, 2 1.8 li стена dan. Pol qismlarimiz 6 ga turli profildan qilingan. Magazinimiz issiq sovuqqa javob beradi. Kimga shunaqa do'konlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimiz, aloqaga chiqadi. Magazinimiz ichki balandligi 2,50. Sog' bo'linglar, Namangan, Chortoqdan.